Assalomu alaykum abituriyentlar rasmiy kanal obunachilari, barchaga xayrli kun. Mandat natijasi chiqmasdan turib o'qishga kirgan kirmaganligingizni aniqlash yo'li bor. Buning uchun siz daftaruchkani olasiz va mandat.dtm.uz'ga kirgan holda o'zingizni ID raqamingizni kirgazib, o'sha yerdan birinchi tanlagan ta'lim yo'nalishingizni tanlaysiz. Batafsilda bosasiz. O'sha yerda o'zingiz turgan o'rinda sanab chiqasiz. Ya'ni o'zingiz turgan o'rinni sanash uchun bitta sahifada 10 ta ishtirokchi bor, 10 ta abituriyent bor. Demak, 10 ta raqam turibdi. Keyingisini bosasiz. Keyingisida yana 10 ta bor. Siz agar ikkinchi sahifada bo'lsangiz, demak, undan oldingi 10 ta sahifa va ikkinchi sahifadan ikkinchi qatar turgan bo'lsangiz, 5-chi misol uchun, demak, siz 15-chi qat o'rinda turibsiz. 15-chi o'rinda. Xo'p. Inobatga olish kerak grant va grant kontraktni tanlaganingiz. Xo'p. Keyin o'sha siz tanlagan yo'nalishga nechta qabul kvotasi borligini saytni o'zida ko'rsatilgan. Nechta grant va nechta kontrakt? 5 ta grant, 20 ta kontrakt. Misol uchun 25 ta qabul qiladi, to'g'rimi? Undan so'ng siz 15-chi o'rinda turibsiz va sizdan yuqorida turgan abituriyentlarni har birini batafsil knopkasini bosib, har birini ma'lumotini ko'rib, ular grantni tanlaganmi yoki grant to'lov kontraktini tanlaganmi? Siz tanlagan yo'nalish ular uchun birinchi ta'lim yo'nalishimi yoki bo'lmasa 2-chi, 3-chi, 4-chi ta'lim yo'nalishimi? O'shalarni hisoblab chiqasiz. Siz turgan o'rin qanchalik pastga tushsa, siz aniqlashingiz shunchalik qiyin bo'ladi. Siz turgan o'rin qanchalik yuqorida bo'lsa, grant yoki kontrakt o'qishga kirganingizni aniqlash shunchalik oson bo'ladi. Bu nima demoqchiman? Sizdan yuqorida turgan abituriyent 186 ball to'pladi, to'g'rimi? Lekin o'sha 186 to'plagan balli bilan yoki 189 ball to'pladi, o'sha to'plagan balli bilan 5 ta'lim yo'nalishining hammasiga byudjet kirgan u abituriyent. Lekin siz tanlagan yo'nalishda u 5-chi ta'lim yo'nalishini tanlagan. Birinchi ta'lim yo'nalishiga o'qishga kiradi, 2, 3, 4-chi ta'lim yo'nalishlaridan o'zidan-o'z chiqarilib tashlanadi. Va siz bitta yuqoriga ko'tarilasiz. Tushunyapsizmi? Shunga qarab siz grant yoki kontraktga o'qishga kirganingizni hozirda o'zida bilib olishingiz mumkin. Ma'lumot tushunarli deb o'ylayman. Agar tushunmaganlar bo'lsa, kommentariyaga savollaringizni qoldirishingiz mumkin. Barchaga omad.